90ga 10 ni qo'shsa nechi bo'ladi? 3090ga 10 ni? Ha. 3090. Ha. 3000, 4000 bo'ladimi? Men ismim Patluk Esalusin Gesalutikida. 3090ga 10 ni qo'shsa nechi bo'ladi? 4000. What? Jo'jani bolasi nima yeydi? Don yeydi. Kimsan sen? 3090ga 10 ni qo'shsa nechi bo'ladi? Iy, o'zi kallam. Hozir men senlarga enangni ko'rsat. Tovuq tuxumi mevaga kiradimi, sabzavotgami? Tovuq tuxumi? Ha? Mevaga ham kirmaydi, sabzavotga ham kirmaydi. ГАИ patrul xizmati qaysi mashinani to'xtatmaydi? Bilmayman lekin. 3090ga 10 ni qo'shsa nechi bo'ladi? 3090ga nechini? 10 ni. 400 bo'ladi. Yerdasan, nima ish qilyapsan deb so'rasa, bu yerlarni aytib o'tirma. 3090ga 10 ni qo'shsa nechi bo'ladi? 4000. Qanaqa o'zboshimchalik bo'ldi, ha?